Do'stlar, tezkor xabar. Nozimani ustidan olib borilayotgan jinoiy ishlar bo'yicha Koreya Respublikasining politsiyasi unga nisbatan o'z joniga qasd qilgan degan qarorga keldi. Sud ekspertizalari shunday ko'rsatgan. O'zingiz eshitishingiz mumkin. Shu Koreyada yurgan o'zbekistonlik muhojirlardan video. Koreyada o'z joniga qasd qilgan qizi ekspertiza natijalari qisman e'lon qilindi. Ya'ni opalar aytib o'tishdi. Ochiq bo'lsa ham bu haqiqat tan olishimiz kerakdir balki yo'qdir bilmadim. Qiz o'z joniga o'zi qasd qilgani aniq bo'ldi. Lekin men qatori juda ham ko'p qizlar va Koreyadagilar bu narsaga ishonmayapti. Menimcha bu narsa endi faqatgina Allohga va u qiz va u bola o'rtasidagi sir bo'lib qoladi shekilli. Lekin sizlardan iltimos qilib qolardim. Qizni ketidan har xil gaplar, kommentariyalar yozmasdan qizni haqqiga duo qilaylik. Qizni rasmiy muhokama qildinglar. Birinchi eridan ajragan, ikkinchi eridan ajragan. Ayol kishi o'zidan o'zi ajrashmaydi. Bekorga Xudo taloqni erkak kishining bo'yniga, erkak kishining zaboniga berib qo'ymagan. Haqiqat, asl haqiqatlarni sizlar, men hech kimimiz bilmaymiz. Muhokamani to'xtataylik. Shunchaki joy jannatda bo'lsin qizi. Shu haqida duo qilaylik. Ketidan qolgan onasi, bolasi hurmati. To'xtatinglar har xil gaplarni. Bu bolaga ham qoyil qolmadim umuman. Keyingi videolarda ham bo'ldi qizni oqlab ber deyishgan joyda men haqiqatlarni aytdim, rostini ayt deyshuvdi, o'shani aytdim deydi. Bu narsaga nima deysizlar? Haqiqiy mard erkak bo'lsa-chi, boshida ham bo'pti gapirib qo'yding. Keyin o'shanda qo'rqib ketganimdan shunaqa devordim, aslida unaqa qiz emas edi deb. Qanaqa qiz bo'lishidan qat'iy nazar, ozgina bo'lsa ham oqlab berish kerak emasmidi? Sevding, yurding, sen uchun o'sha qiz o'zini qurbon qildi. Yana yomon qiz. Ba'zi bir erkaklar ozgina mardroq bo'linglar, iltimos. Endi bizning qizlar, Koreyadagi qizlar, O'zbekistondagi ayollar hammamiz shu erkak qila olmagan ishni qilamiz, bu qizning nomini oqlaymiz. Hech qanaqa bu qiz ichmagan, chekmagan, juda ham namunali qiz bo'lgan. Uylarni tutishi, o'zini tutishini yaqinlari, do'stlari, oila a'zolari buni tasdiqlab berishadi. Qushtirnoq ichidagi erkaklar, sizlar kommentariyada vakillashni davom etinglar. Biz qizlar, ayollar bu qizni ortidan, ketidan duo qilishni davom etamiz. Sog' bo'lasizlar.